Bizni Minecraftda havo borgan sari sovib bormoqda. Hatto ekin-tekinlar ham yo'q bo'lib ketdi. Undan yomoni esa bizni uyimizga vertolyot qulab tushdi va bir yangi mehmon keldi. Xo'sh, житель бля a, житель, eshityapsanmi? Nima, nimani? Vertolyotni ovozi kelyapti, qara. Ay, yo'q, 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 hozir qani, quloqchinni olaychi. Ha. Jin ursin, qochdik, qoch, yugur, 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 qishloq tomondan kelyapti, qishloqqa, qishloqqa, tez, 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 tez. Jin ursin, nimadir qulab tushdimi? Nahotki qishlog'imizga vertolyot qulagan bo'lsa? Житель, tezroq yur. Ha, hozir, hozir, bo'la qol. U, jin ursin. Ey. Uyimiz. Oy, yo'q, житель, uyimizda gaz portladimi yoki Qanaqa gaz shu sovuqda? Jin ursin, uyimizga tushibdi vertolyot. A, omadlimiz, ha, judayam omadlimiz. To'g'ri, 666-darajadagi omad. To'g'ri aytasan. Olovni o'chir yana, yana mana bu vertolyot portlab ketmasin bu olovdan. To'g'ri aytasan, lekin ehtiyot bo'lish kerak. Harbiy vertolyot ekan. To'g'ri, to'g'ri. Bu endi bizni muammomiz bugundan boshlab. Bu vertolyotni endi bu yerdan qanday olib chiqamiz? Endi qayoqqa yashaymiz? Kompot uyiga yashasak bo'ladi. O'sha yaxshi, toshdan ham, daraxtdan juda ham yaxshi qurilgan. To'g'ri aytasan. Mernikidek emas-u, lekin mayli. Hammasini o'chirish kerak olovlarni. Bo'ldi. Mana bu yerda ozgina qoldi. A, tepadagichi? Aha, tepadagi bilmadim. To'g'ri, lekin yonib pastga tushib ketishi mumkin mana bu buni ustiga, lekin yomon bo'lardi. Xo'sh, sen, житель, vertolyotni yaxshilab qarachi, nima bor ekan, balki foydali bir narsa bordir. To'g'ri, to'g'ri, hozir, hozir, hozir. Ey, bilasanmi? Menga bir narsa juda ham g'alati tuyulyapti. Nima? Vertolyotni ichida haydovchisi Uchuvchi. Ha, o'sha uchuvchisi yo'q. A, rostdan ham. Nima bu? Ey, chaqmoq, chaqmoq, chaqmoq ekanda. Bu, menimcha, bu vertolyot umuman uchuvchisiz uchadigan emas, беспилотник emas, menimcha. To'g'ri, men unchalik ham tushunmayman, lekin bu aniq unaqa emas. Ha, ko'rinib turibdi-ku. Mana, ikki kishilik ekan. Sen qaracha shu atrofni. Xo'p. Vertolyotni keyin tekshiramiz. Men o'zimizni tirik qolgan narsalarimizni olay, omon qolganlarni, ko'mir ozgina qolibdi va ovqat. Ha, ovqat ham qolibdi, juda ham yaxshi. Uh, fol ochib aytgandim, folim o'ngidan keldi. To'g'ri, to'g'ri, omadlimiz deyapman-ku. Ha, ha, menimcha, men omadliman degandim. Ha, mayli. Kompotni uyini endi qurishni boshlaymiz. Hoy, men bir narsa topdim. Nima topding? O'sha narsa, yur, ko'rishing kerak. O'sha narsa nima narsa? Yur, ko'rsataman. Yur, yur. Ah, hop, hop, hop. Hozir mana bularni yopay. Qani endi? Ah, mayli. Buni hozir doska yasasak, mana bunday. Bu yoqqa, bu bu yoqqa. Buni menga, xo'sh, кирка kerak, pechkani bu yoqqa olib kelishim uchun. Der. A, nima bo'ldi, житель? Nimaga yurmayapsan? Aha, bo'pti, yur, yur. Sendan qutulmaydiganga o'xshayman, ketdik. Aha, vertolyot yoniga bor, tezroq bor. Boryapman, boryapman. Va nima? Nima bor ekan mana? Mana bu toshlarni olay. Sen toshlarga e'tibor berma, sen anaviga e'tibor ber. Nimaga, qani? Nima? Yaxshilab qara yerga. Yerga, bu nima? Стоп. Bu izlarmi? Ha, qara, xuddi kimdir sudralganga o'xshaydi, ya. A, to'g'ri aytasan. Agar qadam bosganda bunchalik katta iz bo'lmasdi. Qani, qani, kelchi, kelchi. Ehtiyot bo'l. Hop, hop. Житель, kimnidir ko'ryapman. Qara, qara. What? Bu nima? Bilmasam. A, nima bo'lishidan qat'iy nazar, u tirik. Kompotni uyga olib boramiz. Oyoqda ko'tarmang boshidan. Ha, bo'ldi. Uy endi issiqqina bo'ldi. Yaxshi. Житель, tomni yopdingmi? Ha, bo'ldi. Endi chakka o'tmaydi. Chakka o'tsa qaniydi? Bizda qor yog'yapti. Ya, rostdan ham, lekin juda sovuq. Xo'sh, qani, vertolyotni endi tintib ko'rsam bo'ladi. Aha, men esa mana bu bochkalarni olaman va lekin ehtiyot bo'lda, yana biror nimani portlatib bosib yuborma. Mana bu qanotning tagida bir balolar turibdi. Xo'sh, yana oppa. Ey, sirpanib tushdim. La'nati, hali tosh ham muzlab ketgan ha. Xo'sh, nima bor ekan? Deyarli hech narsa yo'q, bo'sh. Afsus, afsus. Ha, mayli, menimcha boyagi narsa uni haydovchisi bo'lsa kerak. Agar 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 u hushiga kelsa, bizga yordam berishi mumkin. Nima deysan, vertolyotni balki yoqib yuborarmiz vertolyotni. O'rindiqlarni yoqsak bo'ladi, masalan, o'rindiqlarni. Xo'sh, agar yo'q, житель, eslolmadim. Xullas, bu yerda qandaydir narsalar bor. Shunaqangi holatlarga tushsa, tirik qolish uchun vertolyotni o'ziga o'rnatilgan, lekin но eslolmayapman-da. Hozir ancha yillar o'tdi, yoshligimda tomosha qilardim. Ha, hozir endi katta bo'lding-da. A, endi katta bo'ldim-da hozir. Ha, mayli, mayli. Xo'sh, bularni olamiz. Bir bir yopamiz. Nima deysan, shular ertalabgacha yetarmikin? Yetsa kerak, yetmasa yana chiqamiz, axir bu yerda ko'p narsalar bor. Yana lava bor-ku, lavani uyga olib kirish xavfli. Kela qol, житель. Xo'sh. Sen ham zo'r joyga yotqizding-da. Xo'sh, mana bularni yoqib qo'yamiz. Qiziq, o'zi nimalar bor ekan a cho'ntaklarda? A, житель, unda kavlab ko'r qiziqsang. Ha, hozir. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Eshikni bo'ldi, qulfladim. Yaxshi. Rostdan ham kavlasam maylimi? Albatta, menga nima deysan, kavlayver. Aha, xo'sh, xo'sh, xo'sh. Zo'r kavlayapsan. Xavfsizlik birinchi darajada. Okey. Mana bu sandiqni qayerga? Ha, mayli, mana shu yerga tura qolsin. Eshik yoniga birdaniga narsalarni olib, solib qo'yamiz. Bochkalar esa bu yoqqa turadi. Qiziq, bu bizga hujum qilib qolmasmikin tirilganda yoki uyg'ongandami? Ha, bilmasam, bilmasam, menimcha hech qanaqa, ha, yo'q, hech qanaqa qurol yo'q ekan. A, unda yaxshi. Xo'sh, bo'ldi. Житель, endi bo'ldi. Bugun qorovullik qilish navbati seniki, bilasan-a? Ha. Men uxladim bo'lmasa. Issiqqina oy, mazza, mazza qilib uxladim bugun. Huh, salo, Jennerson, qo'rqitib yubording. Ha, ha, do'stim edi. What? Ey, qanaqasiga unday bo'lishi mumkin? Xo'p, tushundim, mayli, mayli, ko'rsat, ko'rsat, yur, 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 yur. Okey. Xo'sh. Qurol, qurol tayyordir. Ha, qurol tayyor. A. Yo'q, e. A, men uxlaganimdan keyin boshlanibdi bu yerda bayram. Tushunarli, tushunarli. Ajoyib, ajoyib. A, ha, endi shunday bo'lib qoldi-da. Bilmadim, tushunmadim. O'zim yo'q, yo'q, yo'q. A, xo'p, mayli, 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 mayli. A, uy judayam yaxshi ahvolda, bilmadim. Ha, shu yerda qolmoqchimiz toki bu tugaguncha. Axir ertami kechmi tugaydi-ku. Resurslarimiz o'zimizga yetadi. Ey. Lava, lavami? A, lavani uyga olib kirsak yonib ketsa nima bo'ladi? Generator, tosh generatorlari haqida eshitganman, suv bilan qilib. Bizda suv ko'p-ku. Ha, o'sha tomorqalarda juda ham ko'p suv bor. Ha, yo'q, men qishloqqa shunchaki mehmonga kelgandim. Uylar ham, qishloq ham meniki emas. Menga farqi yo'q umuman. Ha, mana bu yerda g'or bor, g'or bor. Bizda g'or bor mana bu yerda. Xullas, bu yerga hali tushganimiz yo'q, lekin ko'mir turibdi. Ko'mirni olishga ham vaqtimiz bo'lgani yo'q, lekin juda ham qorong'u va sovuq. U yerga tushish niyatida emasman. A, xo'p, menga farqi yo'q dedim-ku. Mana bu ko'mirni olaman, ja bo'lmasa va bo'ldi, tugaydi shu bilan. Vertolyot kerak emasmi? O, bo'ldi, hozir uni maydalayman. Hoziroq maydalashni boshlayman va o'zimga pechka quraman. Junior, what? Ha, okey. Masalan, parragidan, mana bu kichkina parragidan issiqlikni haydab beradigan yasasak bo'ladi. Bu yerda juda ham tosh ko'p, yana toshli bitta katta bino bor. Undan tashqari mana bu yerda ham juda ham ko'p tosh bor. Agar dvigatelni olsak bu yerdan, va mana bu yerda akkumulyator. Qadrli do'stlar, videoni o'chirishga shoshilmanglar, chunki bugun bizning Telegram kanalimizda ovoz berish bo'lib o'tadi va biz o'sha yerda hal qilamiz. Qishloqda qolaylikmi yoki yo'lga otlanib boshqa tirik qolganlarni qidirlaylikmi? Shuning uchun ham albatta Telegram kanalimga qo'shilib qo'yinglar va u yerda xabarlarni yoqib qo'ying. Sizning ovozingiz keyingi videoda nima bo'lishini hal qiladi.